o'zimni o'quvchim, yana bitta o'quvchi. Endi shogirdlarimdan misol qilaman-da, nima qilaman? O'zimni nima Rossiyaga boryapti-da, u ham. Ishga kirmoqchi bo'lgan paytida so'rayapti, nima bilasan? HTMLni bilasanmi? O'ylab qarayapti-da. Video ko'rgan. Qanaqadir video ko'rgan. U hamma HTMLda narsalar yasab yuribdi. Lekin o'zini fikricha, tak, HTMLni ko'rganman, hozir ko'rganman desam agar, ya uncha yaxshi bilmayman, o'zi bir 45 minutlik bitta video ko'rgan bo'lsam. Ne знаю deb. Mayli, CSSni bilasanmi? CSS ham ikkitagina dars o'tdik o'zi. Odamlar o'quv sentrlarida to'roylab o'rganadi. Ular vashya dahshat narsa, bir raket uchirib yuborsa kerak CSS bilan. Yo, bilmayman deyapti. Xo'p, o'sha Java tili bo'yicha edi u bola, tayyorlagandim. Javani bilasanmi o'zi? Men Javaga programmist bo'lib kerak. Yo, endi bilaman. Qanchalik bilaman? Hech qanaqa bir proyekt qilib ko'rganim yo bosh, uni ham qarochi bilmayman. Nginx bilasan, yo, buni bilmayman. Buni bilasam, hech narsani bilmayman-da. To'g'ri keladimi u? Shunda ham omadi kelib, boshqa qilib uni ishga olishgan. Arzon, eng minimalniy summaga, o'sha paytda qancha dedi, 200-300 dollar atrofida pulga olishgan. Endi Rossiyada 200-300 dollar bu hech narsa emas-da. Aytishadi-ku, 2,5 millionga nechta oila boqsa bo'ladi? 5 ta farzandlik oila. Rossiyada balkim bo'lar, shuning uchun ham shunaqa pul berishgan. Yo'q, hech narsasiga yetmaydigan pul berishyapti. Mayli, u xursand. Bolani birinchi ishi bu. Birinchi ishiga boryapti. Ertasi kun ishlab boshlayapti. Qarasa, mana bu undan oldingi 1000 dollarga ishlayotgan bolalar, bu bola bilganda yarmini ham bilmaydi. Bu ko'p narsa bilar ekan. Lekin ularda hech qachon unaqa maqtanmagin degan aytilmaganda yoshligida. Shunaqa tarbiya ko'rmagan. Ayniqsa masalan Amerikani agar olib qaraydigan bo'lsa, amerikalik bolalar bilan gaplashamanda, bilasanmi nimadan boshlaydi? O'tirib oladi. Unaqa oyoq mana собеседник kelgan. Mana bunaqa oyoq. Men maktab davrimda lider bo'lganman. Men futbol komandasini kapitani bo'lganman. Va bolalaringiz meni ishga olsangiz, men sizlarning kompaniya menga muhtoj sizlar. Sizlar agar meni olsalaringiz, men sezdim, o'sha mana gaplaringizdan sezdim, sizlarda biriktirish, men liderman. Men birinchi navbatda maktabda lider bo'lganman. Undan keyin kollejga kirdim, lider bo'ldim. Universitetga kirdim. Oldingi kompaniyamda vashya rasvo holat edi, hammasini birlab. Kerakmi sizlarga yaxshi proyektlar? Ha, bizga yaxshi proyekt. Men sizlarga kerakman demak. Biz qaysi birimiz собеседниyaga borgan paytimiz futbol o'ynaganimiz gapirganmiz? Yo kapitan bo'lganimiz gapirganmiz? Ular gapiradi. Ularda maqtanmagin degan narsa yo'q. Va bitta narsani bilinglarki, masalan, sizlar собеседниyaga keldilaringizmi, ular qayerdan bilish kerak sizlar nimani bilishlaringizni, agar maqtanmasalaringiz. Bu endi maqtanish emas. Menimcha, haqiqatni aytib bersangiz, bu maqtanishga kirmaydi. Nimani bilasan desa, kamtarlik qilish kerak. Men HTMLni bilaman. Har doim rezyume ko'paytirib yozilgan. Shuning uchun ham sizlarda agar masalan HTMLni zo'r bilaman deng, u o'zicha bari o'ylaydi, demak, uncha yaxshi bilmasa kerak, o'rtacha bilsa kerak deb o'ylaydi. Chunki o'rganib qolishgan, собеседниyaga borgan paytda meni ishga olsin deb sal ko'paytirib gapirishadi. Siz endi kamtarlik qilib, yo bilmayman, o'rtacha bilaman desangiz, masalan, o'rtacha bilaman deng, demak, sal-pal bilar ekan, bir ikkita video ko'rgan ekan deb o'ylaydi. Bemalol, erkin gapiravering. Nima narsalarni bilsangiz, hammasini aytib chiqing. Savol berilgan paytda bilaman deng, o'rganib olasiz, hech narsa qilmaydi.